Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi hamda jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlaridan iborat guruhlar tomonidan Oqdaryo tumani hududida joylashgan Del Natali Trans, Aqsoylar va Temur Service nomli terparklarda tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida viloyatning shahar tumanlaridan hamda boshqa viloyatlardan kelgan 22 nafar yengil tabiatli ayollar chet el fuqarolari, ya'ni avtoturargohlarda dam olish maqsadida to'xtagan fuqarolar bilan avtomashina kabinalarida yaqin aloqada bo'lgan vaqtida ushlangan. Bu ayollar Oqdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Va ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 190-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar tuzildi, deydi viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati rahbari Sh. Normatova. Reyd davomida qo'lga olingan ayollar doimiy yashash manzillari bo'yicha hududiy hokimliklardan xotin-qizlar qo'mitalari hamda mahalla faollari va yaqin qarindoshlari o'rtasida muhokama qilish uchun jo'natilgan. Shuningdek, ularni tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, bandlikni ta'minlash choralarini ko'rish, kelgusida shu kabi salbiy holatlarni oldini olish borasida tegishli chora-tadbirlarni belgilash nazoratga olingan.